payg'ambarimiz alayhissalom aytganlarki musulmon musulmonni shu darajada do'sti yaqini bo'lishi kerakki bu mag'ribda yashaydi mashriqdagi bu degani yerni ikkinchi burchagi bir musulmonga muammo zarar yetdi hech bo'lmasam duo qilsin deydi duo qilsineyi iroqdagi musulmonlarni duo qilaylik izlar iroqdagi hamma musulmon yomon musulmon emas siriyadiglarni duo qilaylik attayam yomon odamlar emas aka kirib kirib kelganlar yomon odamlar mana qo'shni davlat duo qilaylik chiroylilik bilan hal bo'lsin o'sha joylar. musulmon musulmon bilan san boryapti bu yaxshi emas bu biz duo qilaylik alloh taolo o'sha joyga isloh bersin qo'shning tinch san tinch deydi to'g'rimi allohdan duo qilib so'raylik o'sha joy chiroylilik bilan hal bo'lsin yana o'sha yerdagi hayot chiroyli bar davom etsin siriya iroqni bukungi bundan o'n besh yigirma yilgi videosi bilan hozirgi videosini qo'yib berishdi yonma yon qilib ko'rsangiz boru yuzga yuz farq qilyapti yuzga yuz attigi obodonjan obodonlik paytdagi hayot bilan bugungi vayrongarchilikni ko'rsangiz yig'laysiz hech nima qolmagan shuning uchun biz duo qilaylik bizni qo'limizdan duo keladi boshqa narsa kelmaydi siz bilan man aralashuvimizda katta kelishmovchilik katta janjal bo'lib gazzay olib yana ham o'sha şey yiring kattalashsa kattalashadi foyda bo'lmaydi ovora bo'ling ba'zi bir g'ayrat ichiga sig'mayyotganlar bor ekanda mana internet kanallarimizda ham ko'p eshitib qolyapmiza kommentariyalarni ko'p o'qib qolyapmiz bunga biz aralashuvimiz faqat duo bilan bo'ladi shu ishni işte, chiroylilik bilan isloh bo'lishini alloh nasib qilgin shu musulmon birodarlarimiz o'sha joyda emin erkin maza qilib bizga o'xshab yashay yversin bundan bo'li xotirjam bo'lib jumalarni o'qisin mazza qilib to'ylarini qilsin qizini chiqarsin o'g'lini uylasin deb biz duo qilaylik mana o'sha g'ayratli shijoatila biror marotaba ikki rakat tahajjud namoz o'qidimikin soat ikkiga budinni qo'yib turib ey olloh deb duo qildimikin gapda xolos